Diqqat, hali qish tugamadi. Sovuq kunlar hali oldinda. Yomg'ir va qorlar davom etadi. Hafta davomida O'zbekistonda kutiladigan ob-havo ma'lumoti. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Azizlar, restoran, kafe, to'yxonangizda taomlar qolib ketmoqdami? Uyingizda yegulik ortib qoldimi? Sizga Berikit ilovasi yordamga keladi. Ilovada siz ehtiyojingizdan ortgan taomlarni muhtojlarga ulashishingiz mumkin. Ilovani Play Market va App Store'dan yüklab oling. Unutmang, ihsonning javobi faqat ihsondir. Qish faslining so'nggi oyi yakuni va bahorning ilk kunlarida O'zbekiston hududida qanday ob-havo kuzatilishi mumkin? Bu haqda Sevinch Mingboyeva mutaxassisdan ma'lumot oldi. Sinoptiklarning prognoziga ko'ra, 28 fevral 1 mart kunlarigacha vaqti-vaqti bilan yomg'ir va qor ko'rinishidagi yog'ingarchilik bo'ladi. Haftaning qolgan kunlari asosan yog'ingarchiliksiz ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Harorat kechalari 1-4 daraja sovuq, kunduz kunlari 3-6 daraja iliq bo'ladi. Kechasi va ertalab tuman tushishi mumkin. Qishning so'nggi kunlarida hamda bahorning 1 kuni uchun O'zbekiston hududi bo'yicha ob-havoning beqaror sharoiti saqlanib turadi. 29 fevralda hamda 1 mart kunlarida respublikamizning ko'pchilik viloyatlarida vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, yomg'ir, qor ko'rinishda bo'ladi. Faqat Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm viloyatida va bugun kunduz kunlari Buxoro, Navoiy viloyatlarida esa yog'ingarchilik kuzatilmaydi.